rohmanir rohim assalomu alaykum va wa rahmatullohi va barakatuh hurmatli va aziz teletomoshabinlar bugun o'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy usmonxon alimov hazratlariga kelgan savollar asosida tayyorlangan so'ragan edingiz ko'rsatuvining ilk sonini siz azizlarga taqdim etamiz bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni toshkent shahar uchteba tumani abu hanifa nomli masjidning imom xatiblari muhammad amin domla alxonov domla xush kelibsiz o'zbekiston musulmonlari idorasiga xususan muftiy hazratlarga diniy masalalarga taalluqli ko'plab savollar yo'llangan ana shu savollardan birinchisini hozir o'qib eshittiraman assalomu alaykum hurmatli muftiy hazratlari sizga shunday savolim bor hammamizga ma'lumki muqaddas islom dini jonzotlarni o'ldirishdan qaytaradi lekin eshitishimcha ba'zilarini o'ldirish mumkin ekan qaysi jonzotlarni o'ldirish mumkin javobingiz uchun oldindan rahmat deyishibdi bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalomu ala rasulilloh dinimizda alloh subhanahu va taolo jonzotlarni insonlarga o'xshash ummatlar ekanini alohida ta'kidlagan

insonlar kabi ular ham allohni ummatlari bo'lsa insonlarga ozor berish zulm qilish harom bo'lsa ana o'sha jonzotlarga ham xuddi shunday ozor berish zulm qilish harom hisoblanadi lekin ba'zi jonivorlar borki insonlarga zarar berishi mumkin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuning uchun agar biror narsani o'ldiradigan bo'lsalaringiz ularga yaxshilik qilinglar deb alohida ta'kidlaganlar yaxshilik qilish uni bir a'zosini yulmaslik o'tda kuydirmaslik qiynamaslik bilan bo'ladi hatto ulamolarimiz jonzotlarga ozor berishlikni yomonligini ko'rsatib go'shti halol bo'lgan hayvonlarni so'yishdan oldin pichoqni ko'zida o'tkirlamaslikni ham ta'kidlaganlar lekin hayotda o'sha biz aytgan jonzotlar parrandalar hasharotlar insonga ziyon yetkazadiganlari bor ana shunaqangi zarar zararkunandalarni o'ldirish mumkin jumladan qaysilari shu masalan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hazrati imomi buxoriy va imom musim rahmatllohu alayhia hazrati oysha roziyallohu anhodan rivoyat qilgan hadis shariflarida hatto haromda ham undan tashqarida ham o'ldirish mumkin bo'ladigan beshta jonzotni alohida ta'kidlaganlar bular qarg'a kalhat chayon sichqon quturgan it ba'zi rivoyatlarda ilon ba'zi rivoyatlarda qopag'on it mana shunga o'xshagan hayvonlarni o'ldirishlik joizligini aytganlar ularni o'ldirishda ham haligi aytganimizdek zulm qilmasdan birdan tez o'ldirishlikka buyurilganmiz demak hmm. xulosa qiladigan bo'lsak insonlar kabi jonzotlarga ham ozor berib bo'lmaydi ularni qiynab bo'lmaydi faqatgina istisno shu insonga zarar beradigan zarar keltiradigan ba'zi bir jonzotlar sanab o'tgandek masalan sichqon ilon kalxat yana quturgan it shu kabi demak jonzotlarni o'ldirilishligi mumkin sababi ular insonlarga agar o'ldirilmasa ozor berishlari mumkinligidan albatta tushunarli domla domla muftiy hazratlariga kelgan ikkinchi savolni o'qiyman meni yaqin bir tanishim bor u kimnidir g'iybat qilmasdan qarg'amasdan turolmaydi bu kabi qilmishlari to'g'risida shariatimiz qanday munosabat bildiradi deb savol yo'llashibdi avvalo g'iybat nima ekanligini bilishimiz kerak g'iybat bir so'z bilan aytganda katta gunohlar qatoriga kiradi bundan tashqari g'iybat deganda biz tushunishimiz kerak bo'lgan narsa bir insonni ikkinchi bir insonda bo'lgan ba'zi bir salbiy sifatlari gaplari yoki holatlarini boshqalar eshitsa xafa bo'ladigan sifatlarini o'sha boshqalarga gapirishlik g'iybat deyiladi o'zida <us> bo'lgan sifatlarni o'zida bor ogamda bor o'sha sifat ha, din, agar o'zia bo'lmasachi o'sha sifat agar endi o'sha o'zida bo'lmagan sifatlarni boshqalarga qo'shib gapiradigan bo'lsa unda unga bo'xton qilgan bo'lib qoladi bu yanada ikki barobar gunohni kattaytiradi dinimizda alloh subhanahu va taoloning o'zi oyat karimalarda ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juda ko'p hadis shariflarida ham bizni bu illatdan qattiq qaytargan alloh taoloning oyati اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا ايها الذين امنوا اجتنبوا كثيرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله ان الله تواب رحيم، صدق الله العظيم ديدن. alloh taolo marhamat qiladiki ey mo'minlar sizlar ko'p gumon qilishlikdan chetlashinglar chunki ba'zi gumonlar gunohdir va bir birlaringizni ayblaringizni qidirib josuslik qilmanglar va bir birlarinizni g'iybat qilmanglar sizlarni birortangiz o'zining vafot topgan birodarini go'shtini yeyishlikni yoqtiradimi hmm. uni yaxshi ko'rmaysizlar yoqtirmaysizlar ollohdan qo'rqinglar albatta alloh taolo tavbalarni qabul qiluvchi va rahmli zotdir deb oyatida marhamat qiladi hmm. mana shuning uchun ham g'iybat qilishlik inson uchun vafot bo'lgan birodarini go'shtini nimtalab yeyishlikka tenglashtirilyapti hmm. buni agar tasavvur qiladigan bo'lsak juda og'ir ish ammo mana shu ma'naviy jihatini sezmaslik unga e'tibor bermaslik o'sha gunohni kattaligini his qilmaslik bo'lib qoladida mana odamlar o'ylamasdan boshqalar haqida har xil yarashmagan gaplarni gapirib yoki g'iybat yoki bo'xton qilib qo'yishligi bor gap bundan alloh taoloni o'zi asrasin ammo qarg'amay turolmaydi degan so'z ham o'tdi qarg'ish ham yomon gunoh og'ir gunoh qarg'ishni asl ma'nosi la'natlash deyiladi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilarki musulmonni so'kishlik fosiqlikdir deydilar uni o'ldirishlik hmm. kufrdir deydilar endi hmm. fosiqlikka aniqlik kiritib o'tsakda ya'ni gunohkorlik albatta albatta yani gunoh bo'ladi fosiqlik degani bu musulmonni so'kishlik og'ir gunoh degani hmm. Buz, buzg'unchilik degani hmm. dinbuzarlik degani uni o'ldirishlik kufrdir deyapti bu dunyodagi eng katta musulmon uchun musibat og'ir musibat ana yani. <laughs> yani endi qarangki ikkinchi hadis shariflarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha mo'minni la'natlashlik o'ldirishlikdir dedilar mana hmm. bir kishini la'natlash yoki qarg'ash oqibati bir insonni o'ldirishlik bilan barobar gunoh hisoblanar ekan bu og'ir ish Mm. qolaversa yana bir hadislarga man çuhte, a, mumin bolmeyde, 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 mani ko'zim tushdi mo'min tana qiluvchi bo'lmaydi la'nat aytuvchi bo'lmaydi axloqsiz bo'lmaydi behayo so'zlarni so'zlovchi bo'lmaydi deb marhamat qilgan ekanlar mana shulardan kelib chiqadigan bo'lsak ham demak la'natlovchi bo'lishligi mumkin bo'lishlik og'ir gunoh mm. hisoblanadi endi bitta undan ham qo'rqinchliroq joyi bor bu qo'rqinchlisi mm -hmm. shuki agar la'natlangan odam shunga mos bo'lsayu xo'p agar unday bo'lmasa la'nat la'natlovchining o'ziga qaytadi payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom marhamat qiladilarki odam bir narsani la'natlasa u la'nat osmonga ko'tariladi osmon eshiklari yopiladi deydilar la'nat yerga tushadi yer eshiklari ham yopilib oladi deydilar la'nat o'ngga so'lga yuguradi va tegadigan joyini topolmagach la'natlangan odamga boradi u ham loyiq bo'lsa xo'p agar bo'lmasa la'natlovchining o'ziga qaytadi deb alohida ta'kidlaganlar mana shuning uchun ham biz qarg'ish degan la'natlash degan so'zlardan juda juda ehtiyot bo'lishimiz kerak oqibati insonni o'zi uchun ham yaxshi emas domla shu joyga kelganda bir qo'shimcha qilmoqchiman muayyan bir shaxsni nomlamasdan otini aytmasdan ismini aytmasdan aniq qilmasdan gunohkorlarni yoki gunoh qilayotgan qavmni la'natlash joizligiga ulamolarimiz uh, ittifoq qilishgan ekan endi bu mavzuga tegishli bo'lganligi uchun bu tomonni ham aytib qo'yishimiz kerak albatta albatta domla keyingi savolga o'taman musulmonlar ahli kitoblar yoki boshqa din vakillari tayyorlagan taomlarni iste'mol qilishlari mumkinmi bu haqida qur'oni karimda nima deyilgan avvalo ahli kitoblar deganda kimlarni tushunamiz ahli kitoblar avvalo alloh subhanau va taolo tomonidan nozil qilingan kitoblarga ergashgan kishilarni ahli kitob deymiz bugungi kunda mana o'sha iso alayhissalom va muso alayhissalomlarga nozil qilingan kitoblarga ergashgan ularni shariatida yurgan kishilarni ahli kitob deymiz mana shu ahli kitoblarni taomlari bizga halolmi yo'qmi alloh subhanahu va taoloning o'zi bu haqda bizga qur'oni karim oyatlarida xabar berib aytadiki auzu billahi minas shaytonir rojiymtamulaum sodaqaollohu deydi bugun sizlarga barcha pokiza narsalar halol qilindi va kitob berilgan kimsalar ahli kitoblarning taomi sizlarga halol qilindi sizlarning taomlaringiz esa ularga halol qilindi deb alloh alohida ta'kidlagan biz bu yerda bilishimiz kerak bo'lgan narsa shuki ahli kitoblar o'sha so'yadigan jonliqlarini avvalo go'shti yeyiladigan hayvonlarni o'zlarining shariatiga muvofiq qilib so'ysalar va undan tayyorlayotgan taomlariga nopok narsalar aralashtirmasalar ana o'sha taomini tanovul qilishlik bizga halol bo'ladi domla yana bir narsaga aniqlik kiritib ketish kerakda ahli kitoblarni ichida mana biz bilamiz nasroniylar xudoni uchta deydi shu uh, jihat uh, ularni ahli kitoblikdan chiqarib qo'ymaydimi degan savollar bo'ladida de. uh, hatto sahobiylardan uh, adashmasam ibn umar roziyallohu anhu uh, bular mushriklar ahli kitoblar emas degan uh, qavllari ham bor lekin jumhur ulamo jumhur ulamoni fikrlariga ko'ra o'sha paytda ham payg'ambar alayhissalomga o'sha oyat nozil bo'lgan paytda ham uh, o'sha nasorolar uchta <im> xudoga e'tiqod qilishgan lekin shunday bo'lishiga qaramay alloh taolo ularni ahli kitob deb nomlagan shuning uchun bu masalada fikrimizni bir joyga jamlashimiz kerak bo'ladiki nasoralar ham garchi xudoni uchta deyishayotgan bo'lsada ahli kitob deb nomlanadi shunga aniqlik kiritib' juda yam yaxshi domla lekin shu ko'rinishlari va boshqa jihatlardan kelib chiqib ulardagi taqvoni yetarli bo'lmasliklarini e'tiborga olib hatto ulamolarimiz ularni taomlarini o'sha biz aytgan holatga to'g'ri kelsa ham yeyishlikni makroh degan shunday ko'p kitoblarda uchraydi lekin bitta yana masala borki bundan istisno bo'ladigan baliq baliqqa shu alloh taoloni nomini aytib bismillahir rohmanir rohim deyilmasa ham halol bo'laverganligi uchun ahli kitob uni ovlab so'yib pishiradigan taomlari baliqdan tayyorlanadigan taomlari halol bo'ladi faqat sharti shu halol yog' halol yog' bilan bo'lsiny qovurilgan bo'lsin qolgan holatida baliqlarni demak tanovul qilsa bo'ladi rahmat domla domla yana bir savolni o'qiyman hozirgi kunda ko'pgina gazetalarda yoki radioda munajjimlar bashoratiga duch kelamiz shuningdek ayrim bashoratchi yozuvchilarimiz tug'ilgan oy kuniga qarab insonlarning fe'l atvori haqida yozgan kitoblarni uchratamiz ushbu bo'lmag'ur narsalarga qarab ishongan kishi gunohkor bo'lib qolmaydimi iltimos shu haqida kengroq ma'lumot bersangiz munajjimlar bashorati deganda biz yulduzlarni o'rinlari joylashish o'rinlari holatlariga qarab o'zlarini insonlar ustida yolg'onlarga taxminlarga asoslangan fikrlarini bildiruvchi kishilarni munajjimlar deymiz va ularni gaplarini munajjimlar bashorati deymiz bunday narsalarga ishonishlik iş albatta og'ir gunoh hisoblanadi chunki g'ayibdan xabar berishlikka bandani haqqi yo'q g'ayb alloh taoloning ilmi birovni taqdiri haqida bilishlik ham faqat alloh taoloning o'zigagina xos parvardigori olam qur'oni karim oyatlarida xabar berib aytadiki astaazi billah alloh taolo g'aybni o'zi biluvchidir va o'zi bilgan g'aybini, gaybini biror bir kimsaga bildirmaydi deb oyatida marhamat qilgan demak shunda siz aytganday ularni yolg'onchiligi kelib chiqadi yana bunga misol ko'rishimiz mumkin ularni yolg'onchiligiga agar siz uchta to'rtta shunaqa munajjimlar bashorati yozilgan gazetani qo'lga olib bir biriga solishtirsangiz bular aytganday ko'ch buzoq burji deydi boshqa deydi o'shalarni ko'radigan bo'lsangiz hammasi har xil bir biriga to'g'ri kelmaydi bir biriga to'g'ri kelmaydi a bitta joyda biznesingiz u bo'ladi bu bo'ladi deydi u odam ko'cha supuradigan odam bo'ladi unga qandoq to'g'ri keladi mana shu tomonlarni o'ylab qaraladigan bo'lsa ham o'zi oddiy ko'z bilan qaraganda ham yolg'onchiligi ko'rinadida bularni albatta albatta undan tashqari biz ehtiyot bo'ladigan narsa bu yerda biz uchun muhim bo'ladigan narsa o'shani bizni iymonimizga ta'sir qilishligi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'sha bashoratgo'y yoki folbinlarni oldiga borgan kishi ularni aytgan gapini tasdiqlagan kishi muhammad alayhissalotu vassalomning olib kelgan narsasiga kufr keltiribdi dedilar bu og'ir masala ana shuning uchun ham biz bu borada ehtiyot bo'lamiz keyingi masala inson gapirayotganda o'ylab gapirishi kerak mm -hmm. bu turli yolg'onlarni turli bo'xtonlarni turli uydirmalarni o'zicha o'ylab topib odamlarga nisbat berib gapiraverishlik bilan bu hurmat topib yoki obro' topmaydi ayniqsa o'sha tildan ham dildan ham ko'zdan ham quloqdan ham qiyomatda javob beramiz albatta alloh subhanah va taolo qur'oni karim oyatlarida bu haqda bizga xabar berib aytadiki astaazubillahdeydi ey inson o'zing aniq bilmagan narsaga ergashma chunki quloq ko'z va dilning har biri to'g'risida har bir inson mas'ul bo'ladi javob beradi deb marhamat qiladi alloh subhanahu va taolo shuning uchun ham inson o'zini har xil gap so'zlarga berilishdan ehtiyot qilish kerak ayniqsa mana oxirgi kunlarda e, bularni turlari ham ko'payib ketdi domla ba'zilar tomog'ingdan tiqilib qolgan narsani chiqazib beraman deydi ba'zilar uyingda falon joyga falon narsa ko'milgan o'shani topib beraman deydi ba'zilar undoq ba'zilar bundoq davo bilan chiqib kelyaptiki bularni hammasi ana o'sha biz aytganimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek u zoti bobarakatga kelgan shariatga kufr keltirganlik bilan barobar bo'ladi bularga ishonish shuning uchun ham inson folbinlarga borish bashoratgo'ylarga borish hozirgi aytganimizga o'xshagan ilgiru topag'onlarga borish yoki ularni gaplarini tasdiqlashdan o'zlarini ehtiyot qilishlari lozim bo'ladi endi mana mavzuga o'laroq bir xulosa qilsamda hozirgi aytgan so'zlarimiz bilan din demak munajjimlik shunga o'xshash ishlarga qarshi ekan degan mutlaq xulosaga kelib qolmaslik kerak sababi insonlarga foyda yetkazadigan osmon jismlarini o'rganadigan koinot hodisalarini allohning mo'jizasi o'laroq o'rganadigan uning san'ati sifatida o'rganadigan <laughs> <laughs> tadqiq etiladigan ilm bo'lgan bu astronomiya bu harom fan hisoblanmaydi harom ilm hisoblanmaydi biz nazarda tutgan hozirgi mumkinemas joiz emas yolg'onchilik deganimiz bu astrologiya ilmiga tegishli <Sessizlik> keyingi savolimiz bugungi kunda juda muhim bo'lib turgan savollardan ekan bizni ham ko'pchilikni atrofimizdagi kishilarni ko'p o'ylantiradi ichimda qalbimda shuni yomon narsani o'ylasam gunoh narsani o'ylasam yoki alloh taolo to'g'risida yomon fikrga borsam bu qanaqa bo'ladi ichimda ichimdaku lekin tezda o'zimni tug'ila olaman degan ko'p murojaatlar bo'lib turadida savol ham aynan shu haqda ekan bir tanishim xayolida alloh taolo sha'niga yomon so'z aytib qo'yibdi o'ziga kelganda esa qattiq nadomat chekibdi men unga bu shaytonning vasvasasi deb tinchlantirishga harakat qilsamda u hamon nadomatda yuribdi bunday vaziyatga tushgan inson nima qilishi kerak deb savol berishibdi albatta bu savolda berilgan holat ko'p uchraydigan ko'pchilikda uchraydigan hatto sahoba ikromlarda ham uchragan holat hisoblanadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni davrlarida sahoba ikromlarni ham ba'zilari kelib qalbimda shunga o'xshash bir vasvasa paydo bo'ldi e, noto'g'ri bir gapirsam qo'rqib ketadigan narsalar paydo bo'ldi deb so'radilar rostdan shundoy bo'ldimi ha shundoq bo'ldi unda bu iymonning kuchi dedilar payg'ambarimiz alayhi vasallam mana shu insonda e, bu e, vasvasani taraddudni behalovatlikni paydo bo'lishligi bu uning iymonini borligini belgisi ya'ni shayton kurashyapti kurashyapti u bilan hmm. payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam imom buxoriy rahmatlohu alayhi va imom musim rahmatlohu alayhila e, abu xurara roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadis shariflarida aytadilarki albatta ummatimdan ularning ko'ngillari vasvasaga uchragan narsalarni madomiki ular shunga amal qilmasalar va ular haqida gapirib yurmasalar alloh taolo kechiradi deb mana shu ma'noda u birodarimizga ham aytishimiz mumkinki bunda o'shanga berilib ketib o'sha narsa bilan ovora bo'lib qolish o'rniga alloh taoloni yagonaligi borligi buyukligi qudratlarini ko'rishga tafakkur qilishga harakat qilsalar inshaalloh bu holat u o'sha şey, birodarimizni qalbida allohga bo'lgan iymonini kuchayayotganini belgisi hisoblanadi endi shunaqa shayton vasvasa qilib turganda bo'ladigan holatda hmm. shunga qarshi bir <laughs> muolajani ham payg'ambar alayhissalom bayon qilgan ekanlar shunga bir ozgina mana to'xtalsam imom buxoriy va imom muslim abu hurrara roziyallohu unhudan rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunday deganlar sizlarning birlaringizga shayton keladida buni kim yaratdi mana buni kim yaratdi deb hatto rabbingni kim yaratdi deydi bas qachon shu holatga yetsa ollohdan panoh tilang ya'ni bizni hozir bizda odat bo'lgan azu billahi mina aytingda o'sha -şey hayolni tark eting dedilar yoki boshqa bir hadis sharifda usmon ibn abul osr roziyallohu anhu aytadilarki men ey rasululloh albatta shayton mening namozim va qiroatim orasida menga yopishib meni adashtirdi adashtiradi shak shubhaga soladi dedim shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu hinzab degan shaytondir dedilar unga hanzab ham deyiladi bas qachon uni sezsangiz uning kelganini bilib qolsangiz ya'ni sizni har xil bo'lmag'ur hayollar chulg'ab qolsa allohga undan panoh tilang va chap tarafingizga uch marta tupurib qo'ying deganlar men shunday qilgandim ana shu holat mendan ketdi deb hadisni xulosasida o'zlaridan mana shu nimani ketganligi muolaja bo'lganligini bayon qildilar mazkur sahob bu hadis sharifi imom muslim rivoyat qilgan ekanlar demak xulosa bundan qo'rqmaslik kerak faqatgina hozirgi muolajada aytilgan auz billahi mina shaytoni rojim aytib uch marta chafkat tuflab shaytonni bir orqaga qochirishga tisarilishga sabab bo'lishlik kerak ekan vallohu alam domla yeah. ko'rsatuvimizda ishtirok etib qimmatli vaqtingizni ayamasdan juda go'zal chiroyli javoblarni berganligingiz uchun teletomoshabinlar nomlaridan xususan o'zim nomimdan sizga tashakkurlar izhor <laughs> qilaman hurmatli teletomoshabinlar sizlardan keyingi ko'rsatuvlarimiz uchun qiziqarli va muhim savollaringizni kutib qolamiz keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar